Dikkat! Ushbu video faqat 18 yoshdan katta tomoshabinlar uchun mo'ljallangan. Assalomu alaykum. Bugungi videoda bir Xbet platformasida qanday qilib ro'yxatdan o'tish mumkinligini bosqichma-bosqich ko'rib chiqamiz. Agar siz birinchi marta akkaunt ochayotgan bo'lsangiz, ushbu video siz uchun foydali qo'llanma bo'ladi. Avvalo, platformaning ro'yxatdan o'tish sahifasini oching va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Shundan so'ng sizga bir nechta ro'yxatdan o'tish usullari taklif qilinadi. Masalan, telefon raqami orqali, elektron pochta orqali yoki platformada mavjud bo'lgan boshqa usullar orqali akkaunt yaratishingiz mumkin. O'zingiz uchun eng qulay usulni tanlang. Telefon raqami orqali ro'yxatdan o'tayotgan bo'lsangiz, mamlakat kodini to'g'ri tanlang va faol foydalanayotgan telefon raqamingizni kiriting. Agar elektron pochta orqali ro'yxatdan o'tsangiz, doimiy foydalanadigan elektron pochta manzilini yozishingiz tavsiya etiladi. Chunki keyinchalik akkauntni tasdiqlash yoki tiklash jarayonida aynan shu ma'lumotlardan foydalaniladi. Keyingi bosqichda ishonchli parol yarating. Parol iloji boricha murakkab bo'lsin, katta va kichik harflar, raqamlar hamda maxsus belgilar kombinatsiyasidan foydalanish hisob xavfsizligini oshirishga yordam beradi. Parolingizni boshqa insonlarga bermang va uni xavfsiz joyda saqlang. Ro'yxatdan o'tish oynasida promo kod maydoni mavjud bo'lsa, u yerga bir Xbet promo kodini kiritishingiz mumkin. Ayrim hududlarda va amaldagi aksiyalarda ushbu promo kod orqali maxsus takliflar yoki bonuslardan foydalanish imkoniyati bo'lishi mumkin. Bunday takliflar platformaning amaldagi shartlari va qoidalariga bog'liq bo'ladi. Barcha ma'lumotlarni to'ldirgandan so'ng, kiritgan ma'lumotlaringizni yana bir bor tekshirib chiqing. Telefon raqami, elektron pochta manzili va tugilgan sana kabi ma'lumotlar to'g'ri kiritilganiga ishonch hosil qiling. So'ngra ro'yxatdan o'tishni yakunlang. Akkaunt yaratilgach, profilingizga kirib shaxsiy ma'lumotlaringizni ko'rib chiqing. Agar platforma telefon raqami yoki elektron pochta orqali tasdiqlashni talab qilsa, ushbu jarayonni yakunlash tavsiya etiladi. Bu hisobingiz xavfsizligini oshiradi va keyinchalik akkaunt bilan bog'liq muammolar yuzaga kelganda yordam beradi. Platformadan foydalanishni boshlashdan oldin xizmat ko'rsatish shartlari, bonus qoidalari va boshqa muhim ma'lumotlarni o'qib chiqish foydali bo'ladi. Har bir aksiya yoki bonusning o'ziga xos talablari bo'lishi mumkin. Shuning uchun har qanday taklifdan foydalanishdan oldin uning shartlari bilan tanishib chiqing. Agar siz hali akkaunt ochmagan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tish vaqtida promo kod maydoni mavjud bo'lsa, bir Xbet promo kodini kiritishni unutmang. Bu ayrim amaldagi takliflardan foydalanish imkonini berishi mumkin. Agar ushbu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizda ro'yxatdan o'tish, akkaunt xavfsizligi, platforma funksiyalari va boshqa foydali qo'llanmalar muntazam joylab boriladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda yana foydali mavzular bilan uchrashguncha xayr.